Assalomu alaykum, Miranda mebelda hurmatli kuzatib boruvchilari. Bizada klassik modelimiz mana. Bu yoqda divanlari, hozir divanni ham tushib ko'rsataman. Alohida materiallari турецкий material qilingan, shunaqa sifati zo'r. Bemalol dog' tekkan holatida ham, uy sharoitida ham ваниш bilan tozalashni ilojisi bor. Сиденья lari juda ham sifatli bo'lib chiqqan. Bemalol yuvib olaversanglar ham bo'ladi. Bu tomonlari 100% yong'oqdan ishlangan, sifatlari a'lo darajada. Bu tomon divanimiz mana. Divanimiz chiroyliligini qaranglar. Sachoqli qilib ishlangan bu tomonlari ham. Yana ham qo'shimchasiga bezak bergan modelimizga. Toshchalar tushib qolmaydi. Swarovski toshchalar qilingan. Bemalol Miranda mebelga murojaat qilaverasizlar. Divan kreslolar uchun. Xohlagan turinglardan bor.